Assalomu alaykum. Adam roza tutayaptilar, lekin doktorlar oyoq tizzalari uchun boksaga ukol olishni va dori ichishni buyurgan. Agar davolanish kursini olsalar, rozadan keyin unga fidya beriladimi yoki kuniga kun tutib beriladimi? Albatta, bemorlik masalasi Qur'oni Karimda alohida zikr qilingan. Baqara surasida shu Ramazonni farz qilgan oyatida kim bemor bo'lsa yoki musofir bo'lsa degan. Bemorlikning darajasi nima? Bemorlikning darajasi inson o'sha dorini ichmasa, dorini ichiga iste'mol qilmasa, biror bir a'zosiga talofat yetish ehtimoli bor, xavfi bor yoki hayotiga xavfi bo'lsa, u odam bemor bo'ladi, u odam roza tutmaydi. Tabib aytsa-ki, siz roza tutsangiz, dorini vaqtida ichmasangiz, yo mana oyog'ingiz ishdan chiqib qoladi yoki hayotingizga halol xavf bo'ladi deb unga o'lchab berilsa va o'sha o'lchov asosida u roza tutmaydi. Boshqa kunlarda, ya'ni yilning boshqa kunlarida uni o'rniga tutib berish kerak bo'ladi. Hozirgi savol so'ragan odam o'lchasinlar otalarini holatlarini, dorilarni saharlikdagacha yoki iftordan keyin ichib olsalar bo'ladigan bo'lsa, tizzalariga ukol qilaversinlar. Boksa degani tizzami? Songa. Ukol qilaversinlar, u rozani buzmaydi. Ya'ni ukol rozani buzmaydi. Faqat tomirdan bo'lmasa. Tomirga to'g'ridan-to'g'ri ulamasdan mushak orasiga qilingan ukollar rozani buzuvchi emas. Bemalol ukolni olaversinlar. Ichadigan dorisini yo saharlikkacha yoki iftordan keyin ichib olish mumkin bo'lsa, unda rozani tutib o'sha paytda qilsinlar. Yo, mumkin emas. Uni qilmasa bo'lmaydi degan qat'iy talab bo'lsa, roza tutmaydilar. Ramazondan keyin boshqa kunlarda tuzalganlardan keyin bir kuniga bir kundan tutib beradilar. Demak, bu kishi fidya bermaydi. Fidya hech bu kishiga lozim emas.